O'zbekistonda yangilik. Do'stlar, biznesni zo'rini topib qo'ydim, qaranglar. Tilloga teng biznes, ya'ni 3 ta quyon bilan bitta o'qda ursangiz bo'ladi. Bu yerda опалубка, леса, бетономешалка lar bor. Bundan oladigan bo'lsangiz, bemalol arendaga berib, yaxshigina pul topsangiz bo'ladi. Narxlar bilan tanishtirib beramiz. Mana bu zina payamiz 7 taligi bo'ladi. Turishini 2 million 600 ming so'mga berib yuboriladi, do'stlar. Xo'p, опалубка larimiz общий uzunligi 19 metr bo'ladi. O'qlari bilan, ikkala burchagi bilan atigi 9 million 300 ming so'mga olsangiz bo'ladi. Komplekt oladiganlarga mana bunday bitta коляска bonus tariqasida qo'shib berar ekan. Xo'p, bu kolonnamizni narxiga keladigan bo'lsak, 1 metri 1 million 150 mingdan bo'ladi. Kolonnamiz, do'stlar, bu yerda xohlaganlaring olsalar ham bo'ladi. Xo'p, bu zinamiz balandligi 1 metr, uzunligi 1.95, eniga 95 bo'ladi. Atigi 530 ming so'mdan bo'ladi. 2 metrga keladigan bo'lsak, 660 ming so'm bo'ladi. Xudo xohlasa, hamma yog'i sifatli ekan. Xo'p, бетономешалка miz 0.25 kubali bo'ladi. 4 million 400 ming so'mga olsalang bo'ladi. 0.25 kubalidan bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, ekran pastida nomerlar bo'ladi. Bemalol telefon qilsang bo'laveradi. Bu akamiz ham ovqat deb o'ylanib qolibdi, sog' bo'linglar.